2024 yil 1 yanvardan boshlab masofadan ma'lumot uzatuvchi suv hisoblagich o'rnatmagan yuridik shaxs va yuridik shaxsi tashkil etmasdan tadbirkorlik faoliyatini olib borayotgan iste'molchilarga suvi va oqova xizmatlari suvni hisobga olish uskunasi bilan ta'minlanmagan iste'molchilar sifatida hisob-kitob amalga oshiriladi. Va bu hisoblagichlarimizning ko'rinish tartibi mana shunday bo'ladi. Bularga kiradigan antenna, modem va suv hisoblagich. Bularning vazifasi, suv hisoblagichimizning vazifasi suvi o'tgan hajmini ko'rsatib berish uchun. Modemimizning vazifasi o'sha o'tkazib berilgan suv hajmini markazga uzatib berish uchun kerak bo'ladi. Antennamizning vazifasi masofadan aloqani yaxshilash sifatida kerak bo'ladi. Bularning qo'yilish tartibi antennamizning iloji boricha balandroq joyga qo'yishingizni so'rab qolamiz. Aloqani yaxshilash sifatida modemimizni ham iloji boricha balandroq joyga qo'yishingizni so'rab qolamiz. Bularda ya'ni korobkasi mana shunday korobkada ya'ni chiqiladi zavodidan. Bularga ya'ni zavodidan korobkasining ichida pasporti, hisoblagichning pasporti, modemimizning pasporti va sertifikati bilan birgalikda zavoddan chiqiladi. Va bu hisoblagichlar qo'yilgandan so'ng bir martalik tamg'a orqali tamg'alab qo'yiladi va bazaga kiritilgan holatda bo'ladi.